Hurmatli ustozlar, hurmatli tomoshabinlar, mehmonlar, lider yoshlar jamoasi bilan ushbu spektaklimizni boshlashdan oldin qisqa kirish qismi qilishimizga to'g'ri keladi, chunki bu janr yangi janr, o'zbek tomoshabinlariga ko'p ham tanish emas. Uchta narsani inobatga olib spektakl davomida tomosha qilishinglarni so'ragan bo'lardim. Birinchi navbatda janrning o'zbek tomoshabinlari uchun yangiligi absurd janr, hayotdagi ko'proq mantiqsizliklarga asoslangan janr va bundagi holatlarda ko'proq mantiq qidirmaymiz, mantiqsiz tashqi ko'rinishlarda mantiqsizlikka tayanadi. Ikkinchisi, inobatga oladigan narsamiz, bu janr shu paytgacha spektakl haqidagi barcha tasavvurlarni unutib tomosha qilishinglarni talab qiladigan janr. Chunki formati ham, uslubi ham, janri ham biz odatda tomosha qiladigan spektakllarga mutlaqo o'xshamaydi. Uchinchi inobatga olib ko'radigan narsamiz, buni talaba yoshlarimiz tayyorladi. Sizlarga yaqinroq bo'lishi uchun yaqindan emotsiyalarini ko'rishinglar, yaqindan bularni rolga kirishini, obrazga kirishini tomosha qilishinglar uchun biz ataylab kamerni studiyaga moslashtirdik. Kechasi bilan ishladik, ba'zi joylarni o'zgartirishimizga to'g'ri keldi. Spektaklni ko'proq o'sha tushunarliroq qilishga harakat qildik. Hammaga yoqimli hordiq tilaymiz, hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Sizlar uchun Vaqt sotaman spektaklini namoyish qilamiz. Boshlaymiz. Tirikman shukur. Ruhim hanuz tanamda nurli. Bu dunyo yolg'on. Lekin shirin. Yana yashamoqni istar bu yurak hurli. Men yashashni istayman yana bir bora. Kuz shapadasida, yomg'irli tongda. Agar bu ham yolg'on bo'lsa mayli. Men tirikman-ku. Shukur. Hayotim bor.
Tirik qolmoq. Yo o'lmoq. Yo o'lmoq. Yo o'lmoq. Yo o'lmoq. Yo o'lmoq. Shudir masala. Qay biri senga munosib? Eydil falakining taxrustamlariga shikoyatsiz, shikvasiz toqat qil. Yoki g'aflat ichra uxla bexabar. Dardni unut. Tushlararo yo'qol. Qaysi yo'l bor? Qaysi yo'l beqaror? Qaysi biri senga munosib inson? Ey, nega tushunmaysan ey jirkanch xayol? Ruhim uchar osmonda arg'umoq misol. Tanimasa yerda yashamoq istar. Hayotga chanqoq, shamolni quchoqlab yana. Men yashashni istayman so'nmasdan. Mayli ongim to'lsin yolg'onga, to'lsin azobga. Ammo men tirik qolay toki dardimni ayta olay. Bugun yashaysan, nafas ol inson. Ammo quyoshning so'nggi zarbasi seni ado etar abadga. Umring payoniga yetar odamzod. Bas qilindi, bas qil, to'xtat bu xayollarni. Bosh miyam toliqdi, yurak jim. Xotirang bilan yasha endi. Chunki xotira o'limdan tirikdir. Menga vaqt bering, borimni beray. Bir lahza yashash uchun imkon beringlar. Olmaning qarsillashini, inson badanini, ishrat, shirin lazzat, bari bo'lsin muhayyo. Agar yo'q, meni jannatga tashlang. Na xotir, na xayol, barini unutay. Yoki menga bering. Ertaklar.
yoki menga jannatdan kulba bering. Jannatdan. Abadiydir sening har bir bo'laging. Ammo umr foni, u bir kun tugar. Tugar, so'nar, bitar har bir nafasing. Shu bois ayturman. Bas qil, odamzod, bas qil. Menga vaqt sotinglar. Menga vaqt sotinglar, ey odamlar. Bormi biror bozor bu dunyoda? Agar bo'lsa, mana men tayyor. Faqat bir lahza yashash uchun. Hatto xom xayolda. Vaqt sotaman. Vaqt sotaman. Vaqt sotaman. Menga pul emas, xotirangni ber ey inson. Ey inson! Ey inson! Vaqt sotaman. Vaqt sotaman. Vaqt sotaman. Kim olar kim? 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 Kimda bordir xotirajon? Jon! Jon! Men vaqtman. Men vaqtman. Men vaqtman. O'tar so'nar bir dam, sen esa qolarsan yodimda. Menga xotira bering. Menga xotira bering. Menga xotira bering. Men tirikman. Xotirasiz. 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 Yo'qman. Chang ichra. Chang ichra. Chang ichra. Menda bor xotiram. Menda bor xotiram. Ol, barini senga beraman. Faqat yashashga imkon sot menga. Faqat bir lahza yashay. Faqat bir lahza yashash uchun bugunimni ol, kelajagimni ber. Faqat yashashga imkon sot menga. Menga ber. Baxtsiz xotiralarim. Alvido. Boshqacha yashashni bilmaganing uchun qil buni. Hayot o'yinda allaqachon yutqazding. Ammo o'ynashda ertaman. Mudom sovqatasan, lekin hech kimga gapirmaysan. Nur va sovuq haqida. Sovuqda ertaman. Yerda qolgan loshingni ko'tarmaslikda, qaqroq yersan, unmaslikda, o'smaslikda. Yulduzlarga qo'ling yetmasligida. Hammasini sevishda ertaman. Boshqacha yashashni bilmaysan.
Kuydirmaydi seni quyoshning tafti. So'zlar ham zarracha o'yi bo'lmaydi. Yiqilishda davom. Bir zum boshqa narsani keltirma hayolingga. Bir zum mahv bo'lmoqni o'ylama aslo. Ishon biz o'lmaymiz. Biz shunchaki osmonga ketamiz uchib. Ungacha bularni yashash deb ata va sevgi deb ata yashashni. Sevishda davom. Sevganing seni sevmasa ham boshqacha yashashni bilmaysan. Ha! Boshqacha yashashni bilmayman. Sensiz yashash osondir menga. Balki umr bo'yi qumsarsan meni. Lekin iltimosim birgina. Hech kimga aytma bu dardni. Mensiz ham hayoting chiroyliligin. Yomg'irga, quyoshga yarashgan yuzing. Men esa jim. Faqat so'limda sen qolgan itsan, unutilmas kuzim. Ha! Men boshqacha yashashni bilmayman. U boshqacha yashashni bilmaydi. Ey! Ketar yorga tupurgin. Etvoy! Kelmas yorga tupurgin. Etvoy! Yoshim hali o'tmagan. Hali o'tmagan. Jonim! Oppoq qiz. Jonim! Qiz. Kelar yorga tutilgin. Assalamualaikum. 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 Katta bo'lganingizda kelarsiz. Latta. Ko'ngil yoshligin har dam qumsaydi. Oh, sening yoshliging menda bo'lsaydi. Takror etmasdan bag'ritoshliging. Oh, menda bo'lsaydi sening yoshliging. Bunchalar yengilsan, bunchalar to'ydi. Oh, sening yoshliging menda bo'lsaydi. Qilmas edim bebardoshliging, bag'ritoshliging. Oh, menda bo'lsaydi sening yoshliging. Yaxshimisan? Nimaga kecha maktabga kelmading? Men seni qancha kutdim. Kechami? Ha. Kecha buvimlarga bordik. Senchi kecha keldingmi? Ha, bordim. Sen kelmading. Mana bugun keldim. Mengachi ustozimiz Ha. vatan haqida she'r yodlashga berdi.
Vatan haqidami? Yodladingmi? Yodlamadim. Nima yodlamading? Chunki men senga she'r yodladim. Rostdan. Menga she'r yodlab keldingmi? Senga she'r yodladim. Aytib ber. Yo'q, Aytib ber oqa. yo'q. Aytib ber oqa. Hech kimga aytmayman. Bo'pti, aytib beraman. Ha. Boshqa dunyo yo'qdir. Ismingdan o'zga baxtlarni g'amlarga qildim badarg'a. Yorib shamollarning ko'kraklarini xorlar chechak etdi men qilgan zorga. Men seni naqadar sevaman. Men ham seni shuncha sevaman. Rost. Men ham senga she'r yodlab Voy, keldim. sen ham she'r Aytib beraymi? Ha, Yo'q, aytmayman. ayt. Ufqlar bosh urgan, yurak meniki. Sog'inchlar meniki. Meniki azob. Jannatga aylangan do'zax misoli. Uzun daryolarga aylandi sarob. Men seni naqadar sevaman. Men sevaman. Agar bir kun jonimni so'rasa ajal, gunoh qozoniga kiraman bardam. Do'zax olovida yonib turib ham isming jannatida uzoq yashayman. Men seni shuncha sevaman. Men ham seni ko'p sevaman. Yo'q, men ko'p sevaman. Yo'q, men ko'p. Yo'q, men ko'p sevaman. Yo'q, men birinchi aytdim, men ko'p sevaman. Bor. Men seni sevmayman. Men ham sevmayman. Men ham senga konfet olib keldim. Oyimni sumkasidan-chi o'ylab olib keldim. Qani, kiyimiz qaysi biri shirin ekan? Sevgi, seni shirin tilingdan Kim o'pmagan, kim tishlamagan? Dardi yoyday qilib ko'ksidan Kim qalbidan qonlar to'kmagan? Seni yaxshi bilaman, go'zal. Petrarkan o'qiganim bor. Buyuk Rimning saffofi azal. Hayolimni oshiqday tortar. Sevgi, seni shirin tilingdan kim o'pmagan, kim tishlamagan. Nega bu hicron, negadir kelgan camonim, men nigoringga intizor, men nigoringga intizor, ey sevgilim, ey sevgilim.
оно живет лишь тобой, эй, Men seni jimgina unutay. Ko'zingda g'am quray baxtga aralash. Shivirlash, nechun ufqqa talash. Sen manguga ketayotgan kun. Rost ekan o'lim bilan ishq hamsoya. Men manguga ketayotgan kun. Otam! Onam! Men sizlarni sog'indim. Baxtiyorman degan birgina so'zni aytish uchun kerak qancha kuch, chidam. Garchi baxt so'zlarining eng yoqimlisi, garchi tursa hamki tilning uchida. Og'ir botmasmikin bu so'z kimgadir? Tegib ketmasmikin oh-vohlariga? Qanday bardosh berib yashayman keyin baxtsiz kimsalarning nigohlariga. Avvalo bu so'zni o'zgalar aytsinlar, ko'zlari sevinchga to'lib. Farzandning baxti uchun umrini tikkan onalar aytmasin birinchi bo'lib. Men bu so'zni bir umr aytmay yashadim. Har shodlik kelganda yurdim sekinroq. G'am so'zim yorimdan avvalroq aytdim. Baxt so'zim aytaman bolamdan keyin.
Men butun umrim davomida qanday yashash kerakligini hech tushunmagan ekanman. Dunyo joyidami? Yo'q, aslo joyida emas. Qayga ketdi? Qayga ketdi inson degan nom? Buncha mayda, buncha ochiq u. Nahotki undan insof ham, or ham, shukuh ham. Nahot qoldi endi abad o'pqon nafsiga, kayfiga. Kirmash botqoq o'smoqchi loyiga. Xo'jayinlar binoyibiga. Dunyo joyidami? Yo'q, aslo joyida emas. Kichiray osmon, ko'zimday kichiray.
rahmat.